Mamlakatimiz jamoatchiligi og'ir judolikka uchradi. O'zbekiston faxriylarining ijtimoiy faoliyatini qo'llab-quvvatlash nuroniy jamg'armasining taniqli vakili, savdo tizimi faxriysi, ulug' vatan urushi qatnashchisi Madaminjon Hasanovich Hasanov shu yil 22-dekabr kuni 94 yoshida vafot etdi. Madaminjon Hasanov 1924-yilda Andijon viloyatida tug'ilgan. Uning yoshligi 2-chi jahon urushi davriga to'g'ri kelib, 1942-1946-yillarda front maydonlaridagi og'ir janglarda mardona ishtirok etdi. Fashizmga qarshi kurashdagi jasorati uchun jangovar orden va medallar bilan taqdirlandi. U urushdan so'ng Moskva oliy kooperativ markaziy maktabini tugatib, respublikamizning turli savdo tashkilotlarida xizmat qildi. Jumladan 1956-1959-yillarda O'zbek tekstil torkining Andijon viloyati bazasi direktori, 1959-1966-yillarda O'zbek birlashuv boshqaruvining raisi bo'lib ishladi. Madaminjon Hasanov 1966-1979-yillar mobaynida O'zbekiston savdo vaziri lavozimida samarali faoliyat olib bordi. Ishlab chiqarishdan ajralmagan holda ilmiy faoliyat bilan ham shug'ullandi. 1979-2004-yillarda Sog'lomlashtirish markazi ilmiy tadqiqot muassasasiga rahbarlik qildi. O'zining ko'p yillik mehnat faoliyati davomida Madaminjon Hasanov keng bilimi, katta hayotiy tajribasi va shaxsiy namunasi bilan respublikamizda savdo tizimini rivojlantirish, sohaning moddiy texnik bazasini mustahkamlash, malakali kadrlar tayyorlash ishlarida jonbozlik ko'rsatdi. U 2004-yilda nafaqaga chiqqanidan so'ng O'zbekiston faxriylarining ijtimoiy faoliyatini qo'llab-quvvatlash nuroniy jamg'armasining faoli sifatida ko'plab ibratli ishlarni amalga oshirdi. Xususan, urush va mehnat faxriylarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, yoshlarimizni ona vatanga, xalqimizga sadoqat, milliy va umum insoniy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalash, bu borada keksa avlod vakillarining faol ishtirokini ta'minlashda o'zining tashkilotchilik, tashabbuskorlik va fidoilik fazilatlarini namoyon etdi. Madaminjon Hasanovning ko'p yillik samarali mehnati davlatimiz tomonidan munosib taqdirlandi. U O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan savdo xodimi faxriy unvoni, jasorat medali, mehnat shuhrati, do'stlik va fidokorona xizmatlari uchun ordenlari bilan mukofotlangan edi. Mehribon ustoz, samimiy va kamtarin inson Madaminjon Hasanovning yorqin xotirasi qalblarimizda hamisha saqlanib qoladi. Mirziyoyev, Yo'ldoshov, Ismoilov, Aripov, Ortiqxo'jayev, Jalilov. Shunday insonlar borki, ular bu dunyodan o'tgandan keyin ham qilgan ezgu ishlari tufayli qalblarda barhayot yashaydi. Bunday odamlarning yuksak insoniy fazilatlari avlodlar uchun doimo beqiyos tarbiya maktabi bo'lib kelgan. Katta hayotiy tajribaga ega, xalqparvar inson Madaminjon ota Hasanov ana shunday yurt fidoilaridan edi. U butun umri davomida odamlarga yaxshilik qilib yashadi. Turli mas'uliyatli vazifalarda samarali mehnat qilib, el yurt ravnaqiga munosib hissa qo'shdi. O'zining tashkilotchiligi, tashabbuskorligi va mehnatsevarligi bilan obro'-e'tibor qozondi. Madaminjon ota ko'plab shogirdlar yetishtirdi.
ularni doimo o'z xalqini sevishga, vatanga fidoilik, sadoqat bilan xizmat qilish, kasbini ardoqlab yashashga undadi. Bugun bu inson oramizda yo'q. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Madaminjon Ota Hasanov yashab o'tgan xonadonga tashrif buyurib, uning farzandlari va yaqinlariga hamdardlik bildirdi. Fidoi inson haqqiga Qur'on tilovat qilindi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Davlatimiz rahbari bu insonning jamiyatimiz rivojiga qo'shgan hissasi haqida to'xtalib, quyidagi fikrlarini bayon etdi. Madamin Hasanov mehnati, halolligi, pokligi, o'rnakligi Andijondan tortib to Qoraqalpog'iston, Surxondaryogacha hamma tanirdi bu inson. Albatta, mana shu nuroniylar jamg'armasida ham oxirgi 10 yilda juda bir sadoqat bilan mana shu yoshlar tarbiyasiga ro'znomalarda, televizorlarda chiqishlari bilan har bir gapini butun xalqimiz juda katta ehtirom bilan, hurmat, izzat bilan eshitadi. Har safar agar suhbat qilsangiz, hamma sohadan o'zini bir fikrini lo'nda qilib aytib berayotgan odam. Adolat nuqtai nazaridan, insonlarning pokligi nuqtai nazaridan juda ko'p nasihatlar berardi hammaga. Albatta, bu inson hammamiz uchun juda bir qadrli, obro'li bir oqsoqolimiz edi. Nur yog'ardi u odamni ko'rsangiz, u odam bilan gaplashsangiz. Hammamizga ustoz, murabbiy, bir nuroniy bor edi. Shunday obro'li bo'lish hammaga nasib qilsin. Albatta, bu odamning hayoti hammamizga o'rnak. Bitta narsa, ayniqsa yoshlarga yetkazish kerakki, halol mehnat bilan, sadoqat bilan xalqqa, vatanga xizmat qilish har vaqt bu o'z joyini topadi. Xushchaqligi, bilimdonligi, o'zini ustida ishlash nuqtai nazaridan biz xalq bo'lib, millat bo'lib bunday odamlarni unutmaslikka mana shu ko'p joylarda nuroniylar, yoshlar hammamiz aytib turishimiz kerak. Mana shunday odamlar ham o'tgan, mana shunday odamlar borligi uchun zamonimiz tinch, insof, diyonat. Biz agar o'zligimizni anglaymizsak, bularni hech qachon unutmaymiz. Bizda tariximiz bor, o'zimizda urf-odatimiz bor, o'zimizda mutlaqo boshqacha madaniyatimiz bor. Otalarimizga bo'lgan hurmatni hech qachon unutmasak, ana shunda millatimiz albatta buyuk bo'ladi. Bu odam hamma vaqt bizni yonimizda, esimizda va mangu tirik bo'ladi. Joylar jannatdan bo'lsin. Dar haqiqat, jamoat arbobi Madaminjon Ota Hasanovning xotirasi xalqimiz qalbida abadiy qoladi. Uning ezgu fazilatlari ulkan tarbiya maktabi sifatida xizmat qiladi.